Assalomu alaykum, Ulug'bek TVning obunachilari, hamma sog' salomatmi? Uydagilar yaxshimi? Xudo xolasa, sizlarga bugun zo'r videorolik bo'ladi. Sababi avvalan bu do'konimizni chiqaramiz. Zo'r bo'lgan klientlar ko'ngli shod bo'lib ketganlar. Hozir bu do'konimizda yana bir zo'r скидка lar yetib turibdi ekan. Ro'zai Ramazon oyi munosabati bilan, qolaversa 8 mart xotin qizlar kuni munosabati bilan ham shu do'konimizda, xudo xolasa, zo'r скидка lar bo'ladi ekan. Nasib bo'lsa, hozir kirib sizlarga bir yandan tushuntirib boramiz. Birinchi adresini tushuntirib olamiz. Qani, ketdik. Do'konimiz adresi Hazorasp Toshkent стоянка dan kiraverish. Chap qo'limizdan birinchi qator emas, ikkinchi qator bo'ladi. Ikkinchi qatordan oxirina boramiz buraya. Qani, ketdik. Obunachilar, aynan shu qatordan kirib keldik. Shu qatordan kirib, yana oxiridan ikkinchi do'kon bo'ladi. Parfum Gold do'koni Oriflame deb yozib qo'yibdilar. Hozir bir yandan Izzat amiz bilan birga suhbat quramiz. Assalomu alaykum, Izzat aka. Alaykum. Videorolik uchun yana bir salomlashib olamiz. Salomlashib Rahmat. olishingiz mumkin obunachilar bilan. Xudo Assalomu xolasa. alaykum, Ulug'bek TV obunachilari. Yaxshimisizlar, yaxshi yuribmisizlar? Ana, xudo Sizlar xolasa. uchun, xudo xolasa, shu bayramga скидка larimiz ko'pmiz. Kelaverasizlar, xudo xolasa. Aka ukalarimiz, videorolikni umuman o'tkazib olmanglar. Sababi hozir Izzat ham zo'r zo'r aksiyalar qilib beraman deb turibdilar. Izzat ham ne yangiliklar, xudo xolasa, navlamizni скидка qo'yamiz. И bir yonda yana bir tushuntirib olsak ham bo'laveradi. Narx navlari bir ko'rsatib olsak ham bo'ladi. Ha, xudo xolasa, shu bayramga 8 mart uchun ayollarimiz ish narsalardan keldik yana. Набор larimiz bor. Nima narsa bu? Bular losyonlari bor, духи lari bor. Ayollarimiz o'zi tushunadi buni, xudo xolasa. Yana har xil narsalar, yana brendli narsalar bor yana. Ha, духи lar. Atirlarimiz yana, ha, bir yandan ko'rsatsangiz bo'ladi yana, xudo xolasa. Har qaysi har xil buni. Ha, har qaysi shuni ko'rsatadi. Tushunarli. Har xillari bor. Tushunarli. Bular ham, bu nima narsa bular? Ha. Qo'shiq rasmi turgan. Ha, bular ham shunday narsalarimiz bor. Hammasi toza kelganlari bor. Shuning uchun shularni chiqarib Bu qo'yibmiz, iminchiki xudo variantlar ham bor, xohlasa. Ha, именно sumkachali variantlari bor. Sumkachali variantlari ham. Ko'rsatsang. Tushunarli. Bu necha so'm bular? Bular 170, 180 sotib turibdi. Bular 140 dan 150 dan aytib beramiz, xudo xohlasa. Ana. Bir oy davomida, xudo Ha, xohlasa. bir oy davomida, xudo xohlasa, kelaveradilar. Ana. Tushunarli. Xo'p. Bu Rexonalar necha so'm, bu zo'r, masalan, ходовой lar? Ishni olib netaman demay, Ulug'bek. Ava. Clear shampunlarimiz bor yana. Bularda yana originallari yana. Ishilang. Ha, 40 mingdan sotilib turibdi, bular 35 dan beramiz. Bu originalmi? Ha, buni originali bu, buni под original ham bor. Bu Kazaxda chiqqan variantlar ham bor. 20 ming so'm, 18 Ha, ular arzon rasmiy. Bular arzon yerida. Qo'limdan ham bilsangizlar bo'ladi, ana. Ha. Xo'p, Rexonalar ne? Rexonalarimiz yana Nivealar bor bir yana Nivealar. Ava. Ya. Bular 35-40 dan sotiladi, lekin 30 dan 28 dan aytib beramizlar. Tushunarli. Yana novlar ko'rsatsak bo'ladi. Novlar zo'r, odamlar qiziqib turibdi. Endi xudo xohlasa, bu yana endi bahor oyida ishi soch краска larimiz bor-da. Ha, soch Soch краска. краска lar yana. Garnierlarimiz bor yana, soch краска, paletina, ayollar hammasi tushunadi. Ekli. Necha so'm mana shu garnierlarga? Garnierlar bular 28 ming so'mdan bo'ladi. 28. Nalar ne? Paletlarimiz Paletlar. 18 ming so'mdan bo'ladi. 18. Eklerlar? Eklerlar 15 ming so'm bo'ladi. 15 ming so'mdan boshlanadi. Ha, yana Tushunarli. хина larimiz yana bor, nelarimiz bor, хина, Ha. soch nelari. A, u корейский lar necha so'm? Bularmi? Ha, ana. Ha, bular Dubayda chiqqan. Ha, bularmi? Ha. Bular 25 ming so'mdan. 25 ming so'mdan. Tushunarli. Xo'p, bu yoqda ne gap so'zlar? Bular nima bular? Bular тональный lar bular. Ha. Корейский. Yaxshi xil originallar 170 ming so'm, 200 ming so'mlik, yana 140 ming so'mlik turlari bor. Ha. Tushunarli. Gabrin, Hammasi yaxshi, российский lari. Корейский deb turibsan. Ha, корейский lari, Dubayki. Tushunarli. Bular nima bular? Bular endi ayolamiz тушь lar bular. Тушь lar. Ha, buni Necha so'm? Xitoyda chiqqani, Rossiyada, Dubayda chiqqan variantlar bor. Arzonlari 10 ming so'mdan tutib, bizlarda hozir 100 ming so'm, 150 ming so'm odam bor. Izzat aka, bular nima bular? Bular endi ayollarimiz uchun тени lar bular. Ha. Salonchilar ishlatadi, o'zlari ishlatsa ham bo'ladi. Капок ga ustuna surtadi, rangli тени larimiz yana hozir ko'rsataman. Ha. Yana hozir ochib ko'rsataman. Qani? Yana. Ha, har xil variantlari bor. Ha, yana hozir ko'rsataman. Tushunarli. Bu yoqda mana Turlarga kichsa, Ko'rsatsak kattalari hozir bilan ham. masalan har xillari bor. Ochib ko'rsatadi bir yana. Ana. Ichida har xillari ko'p ekan buni. Oho. Ana, obunachilar. Ko'rsatamiz desa, har xil turlari ko'p yana, Ulug'bek yana. Ana. Kelaveradilar. Ayollarimiz tushunadi bu narsalar, ha? Ha. Xudo xolasa. Ha, bu kollagenlar necha so'm? Kollagen bular arzonroq variantda bular. Bular 10 ming so'mlik bular. 10 ming so'mlik, ha? Ha. Uni yaxshiroq variantlari ham bor, har xil variantlari. Ha, uning har xillari bor yana biling. Ulug'bek. Originallar keldi yana bular. Bularmi? Bular- Ishlama. Ha, bular brendi shu oynadagi vajlamizda yana olib ko'rsataman buni. Ya, soch uchun losyonlar bor biling. Shayklar yana sartaroshlarimiz uchun yana. Ya. Tushundim, tushundim. Originallar yana. Komplimentki bor, filurki bor. May Bleed'lari bor, Superstar har xillari bor. Tonalniy Qaysi zo'r ketib turibdi? Zo'r ketib turib, originallari endi ishna Superstar tonalniy bular originallar. Ishalang. Ha, Nerki bu? 120 ming so'm. Rossiyaniki har xilsi bor, balki Buni Yevroning boshqalardan tush. Ne afzalligi bor masalan, ina shuni. Original buni salonchi qizlarimiz yaxshi biladi hamma. Ha, tushunarli. Xo'p, молодец. Yine Bular ham originallari. shunday, Ha, bular endi tushi bu, yani Tushi. Original tushlar bular. Necha so'm? Bular 40 ming so'mlik bular. 40 ming Originallar. so'mlik ekan. Ha. Tushunarli. Bandana gapsiz, bular nima bular? Hozir bular endi pomadalarimiz bor edi. Yani Superstar yani tonalniy bir yana pomadalari bor. Ha. Ular necha so'm Brendlarda. pomadalar? Bular 15-20 ming so'mlik. 15-20 ming so'm ekan. Ama. Banda yana духи gekka borgan obunachilar. Духи lar. O'sha духи lar ham zo'r скидка yaratib beraman deb turibsang. Скидка xudo xohlasa o ishi ayollar bayrami. 10% aytib bilamizmi? 10% var. Eğer Ulug'bek TV aytib keladi olsalar 20% 30% ham aytib beramiz. 30% dan Xudo aytib xohlasa. berasang. Ha. Ana obunachilar shu joyga bir like bosib berasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Sababi zo'r-zo'r videolar chiqarishda davom qilaman xudo xohlasa. Ha. Xo'p, zo'r masalan buni rayna Moskva kira zo'r ketading. Ha. Necha so'm mana shular? Bular штука 380 200 280 shunday sotilib turibdi. 280, Ha. 300 ang. Ha, 280 300 ming so'm. Ha. Keyin Ulug'bek Ha, gapingni aytay. bo'ldim. Bu nelar bo'yna? Feromonlar bu ayollar uchun muskular feromonlar. Ha. Mana ayollar Necha so'm o'zi bular? tushunadi. Bular 100 ming so'm, 90 ming, 80 ming ashindilari bor. Yebinilari bo'yna feromon женский 25 ming so'm, 30 ming so'm yana. Eshindan Har Tushunarli. xillari keldi bularning. Original narsalar. Originallar ham keldi, originallar ham bor. Ha, bo'ldi, tushunarli. Bular endi ko'rsatdik axir bu набор lar. Набор lar shu набор dan ang. Ha, ishi набор lar har xil turlari. Keyin bunday qilib ketdi. Подарка ham zo'r ekan-da. Ha, шейк ning kichkina turlari ham keldi yana. Şey, Yabon ekan. kichkina turlari. Ha, yana yemon. Ha, yankani. Ha, yana. Bu yerda qolib ketdi yana. Ha, tushunarli. Juda. Ular necha so'm kichkinalari? Bu kichkinalar emas, 75 dan, 65 dan beramizda. Donaga 75, 65. A, ular necha so'm? Emirates Way. Ha, bular yo'q, bular arzonroq varianti, bular 80 ming, 100 ming sotiladi. Ha, ular arzonroq variant, ha? Arzonroq ular. Tushunarli. 60 beramiz. Keyin bir de brend vino Ulug'bek originallari bor. Chanel'lar. Original Chanel bor, Miss Dior bor, ana женский духи lar Ay, bor. My Way, ana shu My My Way. Wayda ham bor, Libre'da ham bor, Tom Ford Cherry'si bor, yana Gucci bor, Flora'da ham. Flora. Ularni grammlab ham berasizmi? Ha, grammlab ham beramiz ularni. Ana grammlab ham beradi ekan. Yana bir de yana shishalarimiz yana yo'qadi bir. Ha. Kattaroq kelaysiz. Bu shishalar yana aytganlik bu safar. Ha, пробник lari. Ha, Har xil variantlar. ishlarga solib beramiz yana. Yine. Ko'rib turibsizlar, har xil ranglari Ha, bor. yine. И bunda yine, yine bularni zo'r ketib turibdi. Yine, ha, bular yana мраморный xili yana. Мраморный, Мужской desam, yine. Мужской. Ha, u кожаный xilisi. Ime berilmadi u. Ibidan ishlamadi. Ha, yo'q, Ichida kopkon olib turib, shpritslar yana. Ha, Bu отдельный shpritslar ham bo'ladi, yana u solib berish uchun. Shpritslarimizni ham sotamiz. Ha. Оптом chilar uchun bu shishalarni ham sotamiz yana. Tushunarli. Shishasi kerak deganlar uchun. Оптом chilar ham mana Ha. kelaverasizlar xudo xohlasa. Pastda Ha. nomerdan ko'p qo'yamiz. Xo'p, bandan ishi zo'r духи lar bu erkaklar uchun мужской. Bu yoqda endi мужской lar bu ham shana dafada qaratib ekan. Aha. Birinchi bu мужской Gret ham духи lar, Gret Aventus. A, Creed. Creed Aventus. Sauvage Dior bor. Keyin Chanel bor yana bir Chanel. Ular ham originalmi? Ava, bular originallar lekin bular original. Ha. Keyin Kirkida ham духи bor, Tom Ford bor ham. Originallari keldi. Tushunarli. Irish bor bir yana keyin Kilaniki bor. Mana qarang, necha kun turadi shu Blue Chanel'lar. Chanellarga 3 kundan 3 kundan 4 kun 5 kundan turadi ular. Islar yaxshi xil. Ana. Original narsadan sabab ana. Ha. Obunachilar. Tushunarli. Keyin aynalarimiz ham geldi, har xil turlarini yaqinlashtirib bersangiz, gelinlarimiz uchun bular. Ha, kelinglar, bir sensorni Ava, o'ynayapti-da. ava, yana shuni ko'rsatsak, mana bu yana 3 xil rang bo'lib yonadi bu yana. 1 O, 2 o 3 yana. Xitoy ichida berajak. Ha, Pijata. Endi kelinglar olamiz ishini desa, agar buni qo'shib ham beramiz xudo xohlasa beramiz. Qo'shib ham berasiz? Скидка etib beramiz buni. Ava, shuni Ha. shuni berib beramiz hisob kitob aytgandan keyin, расчет qilishgandan keyin. Yana. Ana, obunachilar, ibida har xil variantlari bor ekan uning. Ava. Yo, Rasmda bu yan tursa tarelkalar qo'sha oladi bormi? ekan, Ulug'bek. Bola ayna bular. Ya, isiq o'zigini ko'p qo'yarlar, Ha, shuncha ekan. ha, ana. Yana. Variantlari ko'p ekan sizda. Ha, aynan har xil. Keyin bular yana органайзер deb aytiladidan bu Ulug'bek bu yerda. Ayollarimiz uchun 8 marta alsalar bo'ladi mana agar yigitlarni xo'jayinlar deymiz, menda ayollar deymiz, olib bersa oladi yana qoshli xillar yana. Bu ya nos bir narsa sakko maka. Ha, kalam Ha, kalam, palam. Bu 80 100 sotiladi. 50 ming 60 mingdan beramiz. Buni har xil Chiroyli turlari narsa bor. ekan. Yana har xil ko'rinishlari bor. Yurak. Yurakchada variantlari bor Yana. ekan. Ha. Ana. Xo'p, ana keyin bu yoqda darak набор lar bor ekan, ay. Ha, darak набор lar Ko'rib ham bor. qoldim, darak набор lar ham. Dancy Drake bir narsalar turibdi. Qo'shlar. Ina shularni olimsan ko'rsatib bering. Ha, ko'rsatib beray. Ina har xil variant ichida har xillari bor ekan. Taxtadan bo'lgan ekan. Mebellar. Ana. Hozir keyin katta organizer ham bunday xillar ham bor Ulug'bek. Qoshli xillar ham keldi mana hozir. Ichilang. Yo'q, bular emas hozir. Ha, qor. Ha, bular kichkinaroq xil. Ya'ni u boshda turganing qoshli yana. Bulang. Ha, bular toza Katta keldi. mehmon qarang. Yo, bu tuzilishidan yana avval boradi o'zi. Yo, qoshli xillar ham keldi. Necha so'm bular? Bular 180 ming so'm bular. 180 200 200 ming so'm. Ha. Yo, biz bitta arzonroq ham beramiz kelaversizlar. Ha, tushunarli. U Qoshli şey mura mura so'm o'xshaydi ekan. Ha, qoshlar sal kattaroq bo'ladi. Tushunarli. Gembi, xudo xolasa endi ayollarimiz uchun zakolkalar siz ko'rsatasiz, nasib bo'lsa. Variantlari ko'paysa Ha, zakolkalari. Voy bu, har xil variantlari bor. Bir de yani tozalari geldi, yangileri yukarıda ko'p. Ava. Her xillaridan ko'p ko'p. Eng yangi modellar qaysisi? En yangi modellar yine bular geldi, güllü. Bular? Ava. Necha so'm bular? Bular her xil 20 ming, 15 ming, her xil turi bor buning. Her xil yine bantikçeli podarishnilar geldi, yine podarka olib turibdilar. Bular? Ha. Bayramda podarka deb olib turibdilar. Yuqorida endi bu Bular necha so'm shunda? Bular 10 mingdan, 15 mingdan her xil tushadi bular. Ana. Tashkisini yozib qo'yibmizdan o'pdim bu. Ha, tushunarli, tushunarli. Yana Toza geldi. üst variantlari bor, xo'shroq, zo'r ketib turganlari. Bular ham yangi geldi. Bular? Bular hava nabor üçlü. Ayollarimiz masalan ko'psini masalan qaysisini xohlab turibdilar zakolkalarda? Şu güllüler alt tutura, momuk, her xillarını alt tutura. Nomi qaysi u? Endi momuklu xilları geyimlerine, paçkalı, naborlar. Ha, iyi bular. Hava yukarılardan durdu, ina. Bular ina alt tutura. Bular yana Gulli. Petekli olar ekan, momo. Güllü xillarından köp let tutura, sonra tutura, talat köp olur. İyi, bular necha so'm shular? Eshilar. Bular 6'dan tushadi bular paçkalar. 6'dan tushadi. To'rt yarimliklar ham bor, har xilisi bor. Har xil variantlari bor. Sifatini ekan. qarab, ha? Avo. İyi, bular necha so'm masalan? Bular ham ish pachkasini yozib turibdi. 96 ming pachkasi 96 shu ming. durishi. Shunda Ha, menda hozir arzon tushadi bular. 3, 4, 12 dan 12 turibdi. donasi, ava. Bo'lib chiqarib o'pdim bahosidan bular. Ha, Blok oladiganlarimiz. tushunarli. Oladiganlar. Bu yoqda sochlar ham bor ekan. Sochlar ham bor. Sochlarga qarang. Yosh qizchalar uchun. Bir dana mini sochlarimiz ham geldi. Qani? Uzun sochlarimiz ham geldi. Ko'p so'raydilar bizlardan. Ha, iyi bular. Bak ne kadar. Haqiqiy soch o'xshaydi bular. Ha, Ana, nima qarang. Haqiqiy soch o'xshaydi. Ay, bular ham ko'p so'raydilar. qarasi bilan baklajan svet ham bor. Ha, Ay. har Shunda xil. baklajan svet qaysi u? Baklajon ham bor, banda duribdi shu. Ha, ichona debmi? Ha, banda turibdi, pachkalarni duribdi. Tushunarli. Emin jingalaklar filmlar ham degan. Yana. Har xil. Obunachilar qiziqarli, qiziqarli narsalarni topaverasiz. Diademamiz yana Ha. shu har xillari geldi bularning ham. Ha. Zo'r. Gerillarimiz olib turibdi bular ham. Necha so'm bular? Qizlar ham olib turibdi. Bular har xil 100 ming, 80, 50 har xilisi bor. Sifatini qarab 30 ming so'm, Variantiga qarab. ha, 20 ming so'm har xil. Sifatini Tushunarli. qarabdan bular. Bular ham, ha, bularimiz qo'ygan. Bular Necha ham so'm bular? zajim zakolkalar. Ular ham shu 45 ming so'm pachkasi. pachkasi blok Oladilar, o'ptumchilarimiz. Tushunarli. O'ptumchilar ham kelaveradilar xudo xolasa, nasib bo'lsa. Abadok necha so'm bular? Abadoklar 20 mingdan tushadi pachkaga. 20 mingdan. 20 ming, 15 ming so'mliklar ham tushadi. Buni variantlarini bir ko'rsataylikda, nechta variantlari bor yana? Har xil ko'rinishlari bor. Kelinlar olib turibdi bular. Ha, Turlari ko'p, tushunarli. har xil. Variantlari ko'p ekan. Ha, variantlari ko'p. Utiklar necha so'm? Chiqarib beramiz. Utiklar bular 200-220 sotilib turgan bular. 160 ming so'm, 150 ming so'm. Tushunarli, tushunarli. Necha so'm aytib bera olasiz? Ha, shu 200-220 sotilib turganlari 150 ming so'm aytib beramiz, xudo xolasa. Yo'q, ay. 150 ming so'm. Ha. Ana obunachilar kelaverasizlar, oyoq qo'llarınızı olib. Ana shunday. Xudo xolasa shu bir oy davom etadi endi, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Xudo xolasa. 8 mart 31 martda o'ng, xudo xolasa. Ha. Ana. Bu yoqda Dysonlar bor ekan yana. Ion, Asistlar. Fe'llar necha so'm? Fe'llar 99 nollar nerdan? 100 ming sotilib turadi, ular 70 ming, 60 mingdan beramiz. Deparoqda yana. Mak fe'llarimiz bu yerda depada. Ana. Bu yoqda ina bu Iblana. Ular Ular. 220 ming so'm Mak fe'l ular original bo'ladi ular. Ha. Buni necha so'm aytib bera olasiz? Ular 220 sotilib turadi, 180, 190 ming so'm aytib beramiz, xudo xolasa. Ana, obunachilar. Iblan necha so'm? Bu Inspektor avtomatik inspektor Avtomat освежитель ular 150 ming so'm. Bu originali, buning ham arzonlari bo'ladi. Yo. Bu 150 ming so'm, 130 dan beramiz. Ana. Ichini Original, zapaskasi bo'ladi, oyi bular zapaskalari, bilmaydilar, o'sha aytgan buni biladilar berib bo'ladi. Zapaslar bo'lajak. Har xil islari bor, ava. E bu Larislar necha so'm Larislar? Raislar bular O'zbekistonga bo'ladi, Turkiyaga bo'ladi. Buni arzoni 25 ming so'm, originali 45 ming so'm. Ha, ana. Razitsasini shu yerdan ko'rsatasiz, geçen bu arzoni, bu qimmati. Ha, originali yaxshisi, prostoy yomoni deb. ko'rsatib, tushuntirib netib beramiz. Ana obunachilar ko'rib turibsizlar. Bu yoqda nima bo'ladi turib shunda to'g'rilasa bo'ladi. Xudo xohlasa bu yerda O'zbekistonga, Xitoyga original narsalarimiz bor, depilatorlar bor, sonlar, qo'l uchun, yuz uchun kremlarimiz bor. Yana bitta depilatorlarimiz ham bor. Kelib, yana aynaga e'tibor etsa, bu depilator ayollarimiz salonchilar tushunadi bu narsalar. Depilatorlar bor. Kremli xilisi. Arzondan tortib qimmatini odam bo'lajak. Pena xilisi, yuz dog' uchun aynan original narsa. Bo'sh turadigan lazur delarimiz bu yana. Tushunarli. Bular nima gellar deysizmi bular? He. Tela krem bular. Tela krem. Kipriklarimiz yana. Kipriklar ham bor. Kiprik akiladigan kiprik. Bir yana brendi original narsalarimiz. Yana bular har xil tur ish aynadagan emas. Nima narsa ular? Qimmat narsa bular. Bular tonalniy tush, podvodka, may degan narsa bor. Kabaret deganki bor. Komplimentki bor. Gibidagi duxiylar endi necha duxi bu ya arzonroq, byudjetliroq variant duxiylar. Ha, bular byudjetliroq variant. Dubayki, Xitoykida. Ishlari bular ham normal duradimi? Ishlari bilan 6 set, 12 set ashinin turadi. Ana, tushunarli. Obunachilar, ana ko'rdingizlar, xudo xolasa. Yana Izzat ham, Gambim shu yerda nasib bo'lsa kelaverasizlar. Adresini tushuntirdim. Bir oy skidka qilib beraman debdilar. Bemalol shoshilib kelaverasizlar, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.